Demak, bu o'zida yo'q xursand. Qo'y, uni moli tug'di shekilli. Odam o'zidan o'zi bunchalik xursand bo'lmaydi-da. Ha, yetish kerak buni. Mehribonim saodatim, mehribonim saodatim. Hormang, xursandsiz, tinchlikmi? Bolalar, men xursand bo'laman-da. Bekjon taksi bor, 10:57. Bir oy ichida 30 martadan ko'p telefon qilgan ekanman, aksiya ishtirokchiga aylanibman. Qanaqa aksiya? Qachonda? 2 mayda 2 oktyabrga bo'lyapti ekan. Nima yutamiz unda? 7 ta smartfon, 7 ta пылесос, 7 ta kir yuvish mashinasi, 7 ta voucher, 7 ta televizor, 7 ta sayohat. Oo, 30 marta telefon qilsang, ishtirokchisan. Voy, 10:57 mi bu? Ha, qo'shnilar, o'ynab qopsizlar. Bitta sizmi shu stri? Biz ham Bekzod taksiga 30 marta telefon qilib, ishtirokchiga aylandik. Biz ham sog'inib yutolsak bo'ladi endi. Ha, malades bo'lmasa bosinglar.